Xalqaro hayot. Dushanbadan jumaga qadar. Siz uchun saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Suriya zamonamizning eng katta gumanitar ofati bilan yuzlashmoqda. Boy davlatlar global o'sishni dolzarb ustuvor masala deb belgiladi. G'arbiy yarim sharda eng uzoq davom etgan mojaroga yakun yasalgan ko'rinadi. Sizning xizmatingizdamiz. Tomosha qilib boring. Telejurnalimiz davom etadi. Donald Trump prezidentligining ilk kunidan boshlab o'nlab qarorlar imzoladi. Obama davrida qabul qilingan kelishuv va tashabbuslar birma-bir bekor qilinmoqda. Prezident Trump AQShni Tinch okeani bo'yidagi 12 davlat bilan tuzilgan erkin savdo shartnomasidan chiqarishga ko'rsatma berdi. Savdo adolatli bo'lishi kerak. Har ikki taraf teng foyda ko'rsin, hech kim yutqazmasin. Rossiya bilan aloqalar jonlanishi mumkin. Oq uy matbuot kotibi bu davlat bilan Suriyada qo'shma harbiy amaliyotlar o'tkazish ehtimolini tilga oldi. Islomiy davlat guruhini yo'q qilish uchun Rossiya bo'ladimi, boshqa bir davlatmi? Manfaatlarimiz mushtarak bo'lsa, hamkorlik qilamiz. Trump fikricha Amerika Iroq nefti ustidan nazoratni saqlab qolish kerak edi. Neft konlarini saqlab qolganimizda islomiy davlat to'dasi paydo bo'lmasdi. Chunki bu guruh qora oltinni sotib kuchga to'ldi. Imkoniyatni boy berdik. Prezident AQSh shuncha sarmoya qilib evaziga nima foyda ko'rdi deb so'rayapti xolos. Trump qasamyod marosimidan bir kun o'tib, Markaziy razvedka boshqarmasiga tashrif buyurdi. Oq uyga ko'ra, razvedka rahbarlari va prezident o'rtasida hech qanday ziddiyat yo'q. Bu gaplar safsata, prezidentni juda yaxshi kutib olishdi, uning nutqini katta qiziqish bilan tinglashdi. Janubiy Xitoy dengizidagi hududiy tortishuvlar haqida gap ketganda, AQSh xalqaro suvlarda o'z manfaatlarini himoya qiladi, deydi Spicer. Ammo Pekin o'ziniki deb da'vo qilayotgan hududlar ham bunga kiradimi, yo'qmi, noma'lum. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.